Assalomu alaykum aya kanalimiz a'zolari va mehmonlariga. Mana yana biz xohlasa Sukhoi Semiz ishlab chiqaruvchi kafelnikli rodbun shpakulovka ishlab chiqaruvchi apparatimizni ustanovka jarayonida akalarimiz sinab ko'rishyapti. Videolar yoqsa like, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Eldorado ham shetda mana xudo xohlasa. Mana xudo xohlasa mahsulot chiqarishni boshladi. Bu yerda mer, semen, qum va paxirda o'zining kimikati bor. Mana apparatimiz ishlab turibdi. Xudo xohlasa mana shu ovozi mana qoplaydigan fasovkasi o'zida bilamiz mahsulotni solishyapti mana xudo xohlasa объемi bir tonnaga garantiya beramiz bir tonna 300 объемi вообще mana shu qorni ochiladi buni yonida hozir ko'rgan bo'lsalar kerak mana apparat qorni ochiladi bemalol qozonlagani boshqa qilgani kimga mana shunaqa aparat o'rnatilar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaversizlar ekran tagida nomer qoldiramiz ishni boshladi birinchi zapravka сразу bir tonna shu tepasida setkasimi setkaga qo'yib bemalol to'kilaveradi mahsulot lider elita ekan firma nomi mana shu pastdagi esa fasovka shineyga qoplashgan oldidan qoplaydi pedal qo'yildi pedal bossa chiqaveradi mahsulot ustanogimizni narxi 25 million so'm xohlasa buni shineykli variantlari ham bor shineyk qilib berishimiz mumkin akalar mana bu apparatni qaytadan olishgan ekan shineyga bor aytgan effektni bermagan aytgan объемini bermagan xudo xohlasa bizga zakaz qilishdi yangi apparat qo'yyapmiz mana xudo xohlasa kanalga obuna bo'lishni unutmanglar videolarga layk qolgan gap so'zni yozasizlar endi o'zlaring zinalari bor